Sultanım, Turkmanga ahamiyat bering. Davlat buzib, davlat barpo etgan xalqdir. Davlatining davlati emasligini anglagach, buzadi va yangisini quradi. Buyuk Saljuqiylar davlatining vaziri Nizomul Mulk Sultan Melik Shohga turklar haqida shunday tavsiya beradi. Mustaqilligiga oshiq millat bo'lgan turklar tarix davomida bu yerda ko'plab davlatlar qurgan, ko'plarini vayron qilgan. Hatto ayrim Anadolu beyliklarining mustaqillikka intilishi tufayli bu qulagan davlatlardan biri oz qolsa Usmonli davlati bo'lar edi. Quyida Anadolu turk beyliklarining Usmonlilar saltanatiga xiyonati. 1389-yil 28-iyunda Kosova tekisligida ikkita yirik qo'shin to'qnash kelgan edi. Bir tomonda Usmonilar davlati va uning yonida Germiyan o'g'illari, Sarxon o'g'illari, Aydin o'g'illari, Menteshe o'g'illari, Hamid o'g'illari va Jandar o'g'illari beyliklari. Ikkinchi tomondan Serb qirolligi, Bosniya qirolligi, Albaniya qirolligi va Hospitalia ritsarlari. Tarixga birinchi Kosova jangi sifatida kirgan qonli urushda g'alaba Usmonli davlatiga tegishli bo'lgan edi. Ammo asl voqealar shundan keyin boshlanadi. Urush tugagach, Usmonlilar davlati hukmdori Murod I jang maydonini aylanib yurganida yerda yotgan Serb zodagon Milosh Obilich tomonidan qilichlanib, jang maydonida shahid bo'ladi. Bu voqeadan keyin ko'zlar taxtga chiqa oladigan ikki shahzodaga qaratiladi. Shahzoda Boyazid va shahzoda Yaqub Chalabi. Yaqub Chalabi tarqalib qocha boshlagan salbchilar qo'shnini ta'qib qiladi. Shahzoda Boyazid esa vafot etgan otasining yonida edi. O'sha yerda favqulodda qaror qabul qilinadi va shahzoda Boyazid taxtga chiqariladi. Dushman ortidan tushgan Yaqub Chalabi g'alabani nishonlash uchun qaytganida Yildirim Boyazidning buyrug'i bilan biroz oldin yelkama-yelka jang qilgan ukasi jang maydonida bo'g'ib o'ldiriladi. O'sha yillarda aka-uka o'ldirilishi keng tarqalmagan edi. Ayniqsa voqea shunday fojiali tarzda sodir bo'lganligi uchun Anadolu turk beyliklarining bir qismi turkning to'rasiga yarashmadi degan bahona bilan Usmonlilardan yuz o'g'iradi. Germiyan o'g'illari, Sarxon o'g'illari, Aydin o'g'illari va Menteshe o'g'illarining Yaqub Chalabiyning xun da'vosiga tushganlari va harakatga kirishishlari haqidagi xabardan so'ng Yildirim Boyazid bir yildan so'ng poytaxt Edirna'da darhol safar tayyorgarliklarini boshladi. Bu beyliklar Usmonlilar saltanatiga qaram bo'lsalar ham, ichki ishlarida mustaqil edilar. Yildirim Boyazid esa imperiya bo'lish yo'lida bo'lgan Usmonlini markazlashgan tizim bilan, ya'ni bu hududlarda o'zi tayinlagan hokimlar bilan boshlamoqchi edi. Shunday qilib, urush muqarrar bo'lib qolgan edi. Biroq Balqon chegaralarida Usmonlilar uchun jang qilgan ba'zi jangchi turk beylari Anadolu'dagi o'z qondoshlariga qilich ko'tarishdan qochishadi. Shuning uchun Yildirim Boyazid Anadolu yurishiga Serbiya qiroli Istvan Lazarovich va Vizantiya imperatorining o'g'li 2. Manuel Palelogos bilan birga chiqadi. Bundan tashqari, Usmonlining o'z qo'shinining ko'pchiligi spoliyalardan iborat edi. Serb qiroli va Vizantiya shahzodasi bilan turklarga qarshi yurish qilgan Yildirim Boyazid shuning uchun Anadolu yerlarida katta noroziliklarga uchragan edi. Albatta, Anadolu beyliklari urushlarda bu kuchga qarshi tura olmaydilar va ularning barchasi qilich kuchi bilan birin-ketin Usmonlilar himoyasiga o'tadi. Biroq Saruxan beyi Xizr shoh, Germiyanli Yaqub bey, Aydinli Iso bey va Menteshe o'g'li Ilyas beylar kechiriladi. Lekin erkinligini yo'qotgan bu to'rt nom Nizomul Mulk davlatining o'z davlati emasligini anglaganlarida buzib yangisini barpo etadilar degan gapni inobatga olib, birinchi fursatda Usmonlilar qarshisida o'z o'rnini egallashadi. Yildirim Boyazid Anadolu yurishidan keyin Istanbulni 10 yil ichida 4 marta qamal qiladi va Usmonlilarni Balqonlardan tozalash uchun tuzilgan xochli qo'shinni Nikoboluda yirik mag'lubiyatga uchratib, muvaffaqiyatli saltanat davrini o'tkazadi. Ammo 1402-yilda O'rta Osiyo cho'lida Amir Temur hokimiyati bor edi.
Tarixchilarning yozishicha, Amir Temur aslida Xitoyga yurish qilmoqchi bo'lgan. Biroq ular Usmonli imperiyasidagi davlatni qarovsiz qoldirishdan cho'chiganini yozganlar. Amir Temur Yildirim Boyazidga yozgan birinchi maktubida Rim diyorida podshoh bo'lgan Yildirim Boyazid deb boshlagan va sultondan panoh topgan Qora Yusuf va Ahmad Jaloirning Usmonli yurtlaridan quvib chiqarilishini so'raydi. Biroq Yildirim Boyazid bu maktubga "Ey qari ko'ppak, takfur kofirlardan ham ashaddiyroq kofirsan" jumlasi bilan javob qaytargach, ikki turk davlati o'rtasidagi urushning qadam tovushlari eshitila boshlaydi. Ko'pgina manbalarda bu urushni oddiy yo'l bilan oldini olish mumkinligi, lekin Yildirim Boyazid murosaga kelishni istamagani uchun Usmonlining urushga jalb qilingani yozilgan. Dar haqiqat, Oshiq Poshozoda tomonidan yozilgan Tavorixi Oli Usmon nomli kitobida ham bu voqealarni hikoya qilar ekan, Usmonli sultoni insonni talon-taroj qiluvchi uning xirsidir degan jumla bilan yodga olgan. Nihoyat 1402-yil 20-iyulda ikki qo'shin Anqaraning Chubuk tekisligida yuzma-yuz keladi. Usmonli qo'shinida sulton asosan yangicharlar bo'lgan markaziy qo'shinlariga boshchilik qilgan. O'ng qanotda Serb shahzodasi Istvan Lazarovich qo'mondonligida Serb qo'shini va Anadoladan to'plangan viloyat askarlari bor edi. Chap qanotning boshida shahzoda Sulaymon Chalabi va uning qo'l ostidagi Rumlik askarlar va yollanma askar sifatida yollangan qora tatarlar bor edi. Bu barcha Usmonli qo'shinlarining 80 ming atrofida bo'lgani taxmin qilinadi. Amir Temur ham 120 ming atrofida bo'lgan qo'shinini 3ga bo'lib, Hindistondan olib kelingan askarlarining oldiga 32 ta jangovar filni qo'yadi. Bundan tashqari, Yildirim Boyazid tomonidan yerlari egallab olingan Anadolu beylaridan Saruxan beyi Xizr shoh, Germiyonlik Yoqub bey, Aydilli Iso bey va Mentishi o'g'li Ilyas beylar ham qasos olish uchun Temur safidan joy olgan edi. Bu kutilmagan holat, ehtimol urush taqdirini o'zgartirgandi. Urush Amir Temurning ikki qanotdan hujumi bilan boshlangandi. Usmonliklar davlati ham xuddi shunday qanotlardan hujum qiladi. O'ng va chap qo'ldagi bu urush Usmonliklar ustunligi bilan borayotgan edi. O'ng qanotda Anadolu viloyatlaridan kelgan Sarixon o'g'illari, Aydin o'g'illari, Germiyon o'g'illari va Mentishi o'g'illari askarlari Amir Temurning yonida o'z beylari va sanjaklarini ko'rgach, urush holatida taraf o'zgartira boshlaydilar. Bu kutilmagan xiyonat oldida serblar yolg'iz qolishadi va Temur qo'shini o'ng qanotda katta ustunlikni o'rnatadi. Aynan shu vaqtda Usmonli imperiyasining chap qanotida orqada kutib turgan qora tatarlar ham buyruq kelmasdan oldin to'satdan hujumga o'tishadi. Lekin ularning nishoni Temur qo'shini emas, Usmonli askarlari edi. Amir Temur urushdan oldin qora tatarlar bilan yashirincha kelishib, urush paytida taraf o'zgartirsa, ularga katta o'ljalar va'da qilgan edi. Chap qanotdagi Usmonli askarlari ikki o't o'rtasida qolib, juda og'ir ahvolga tushib qolishadi. U yerda qo'mondonlik qilgan Shahzoda Sulaymon Chalabi jang maydonidan qochishga majbur bo'ladi. Buni ko'rgan boshqa shahzodalar ham jang maydonini tark etishgach, qo'shinda to'liq mag'lubiyat muhiti paydo bo'ladi. Yildirim Boyazid bularga qaramay, chekinishni istamaydi va markazdagi yangicharlari bilan to'liq hujumga o'tadi. Serb qo'mondoni Istvan Lazarovich bunga bardosh bera olmay, qo'shiniga chekinishni buyurgach, Amir Temur oxirgi hamla sifatida markaziy qo'shinni ham hujumga jo'natadi. Shunday qilib, Usmonli sultonining atrofi butunlay qurshab olinadi. Yildirim Boyazid barcha askarlari tugab bitguncha shiddatli jang qilgan bo'lsa-da, qorong'i tushgach kuch tugaydi va Usmonli sultoni asirga olinadi. Bundan keyin esa ma'lum, Anadolining to'rt tomoni talon-taroj qilinib, Usmonliklar imperiyasiga xiyonat qilgan Anadolu beylariga yerlari qaytarib beriladi. Usmonliklar davlati esa parchalanish yoqasiga kelib, zaiflik davriga kiradi. Urushda Temur tarafiga o'tgan Anadoladagi turklar Usmonli davlati nazarida sotqin deb e'lon qilinadi. Hatto shu darajadaki, urush bo'lgan hududga dinidan qaytgan, vatanini sotgan ma'nosini anglatuvchi murtad nomi beriladi va bu hudud 1950-yillargacha
murtadlar tekisligi deb eslanadi. Bu Anqara urushidan keyin turklar davlati ichida ikkinchi planga suriladi va spoliya tizimi ahamiyat kasb etadi. Ilber Ortaylı bu holatni shunday izohlaydi. Bu urushda butun Anadolu Temurning tarafida edi. Bundan keyin Osmonli imperiyasi turklar toifasiga suyanishi mumkinmi? Bu urushdan keyin harbiy va davlat boshqaruvida spoliyalardan foydalanildi. Xulosa qilib aytganda, Yildirim Boyazidning maqsadi Yevropani, Temurniki esa Xitoyni zabt etish edi. Ammo taqdir ikki buyuk turk davlatini qarama-qarshi keltirdi. Natijada turk turkni qirdi. Urushda g'alaba qozongan kim bo'lsa bo'lsin, turk tarixi mag'lub bo'ldi.